Nabategi mazumuz y barabar sinus x funksiya. Bu funksiya bilan tanışış üçün dastlab sinus x'nin tarifini eske olamız. Dastlab sallar okudan olingan ixtiyori songa mos keluvchi radian burchagini ko'rib chiqamiz. Buning uchun sallar okunu vertikal ko'rinishga keltiramiz. Sallar oku vertikal ko'rinishga kelyapti. Vertikal ko'rinishga keldi. X haqiqiy son berilgan bo'lsin. Bu songa radian o'lchovi x ga teng bo'lgan burchak mos keladi. Bu burchakni qanday topardik? Esga olib o'tamiz. Buning uchun 3 ta holni qaraymiz. 0 ga teng bo'lgan hol yoki musbat songa mos keluvchi burchak va manfiy songa mos keluvchi burchaklarni ko'rib chiqamiz. Agar x 0 ga teng bo'lsa, unga radian o'lchovi 0 ga teng bo'lgan burchak mos keladi. Agar x musbat son bo'lsa-chi, bu holda markazi x o'qining minus 1 nuqtasida bo'lgan radiusi 1 ga teng bo'lgan aylana olamiz. Aylana rasmda tasvirlangan. Uzunligi x ga teng bo'lgan kesmani p nuqtadan boshlab aylanaga soat strelkasiga teskari yo'nalishda o'raymiz. Mana o'raldi. Natijada bu yerda uzunligi x ga teng bo'lgan yoy hosil bo'ladi. Yoy yashil rangda ko'rsatilgan. Unga mos keluvchi markaziy burchak x radianga teng bo'lgan burchak bo'ladi. Yana bir marta ko'rib chiqamiz. Uzunligi x ga teng bo'lgan kesma oldik. Uni p nuqtadan boshlab soat strelkasiga teskari yo'nalishda o'radik. Va mana shu yoyga mos keluvchi markaziy burchak x radianga teng bo'lgan burchak bo'ladi. Bu musbat burchaklar uchun shunday aniqlaymiz. Endi manfiy songa mos keluvchi burchakni ko'rib chiqamiz. Mana minus x ga mos keluvchi. Bu yerda x musbat son. Buning uchun uzunligi x ga teng bo'lgan kesma olamiz. Endi uni soat strelkasi yo'nalishida aylanaga o'raymiz. Mana aylanaga p nuqtadan boshlab o'raldi. Mana yashil rangda ko'rsatilgan yoyning uzunligi x ga teng. U holda mana bu markaziy burchak, unga mos keluvchi markaziy burchak minus x ga teng bo'ladi. Ya'ni minus x radianga teng bo'ladi. Shunday qilib biz ixtiyoriy songa mos keluvchi burchakni, radian burchakni ko'rsatdik. Aniqladik. Musbat bo'lgan holni ko'rdik, x 0 ga teng bo'lgan hol va x burchak manfiy bo'lgan hollarni ko'rib chiqdik. X burchakning sinusiga qanday ta'rif berilgan edi? Sinus x ga ta'rif berish uchun biz dastlab birlik aylana olamiz. Aylana markazi koordinatalar boshida, radiusi 1 ga teng. X o'qidagi p nuqta, x o'qidagi 1 nuqta p bilan belgilangan. Rasmda x burchak ko'rsatilgan. X radianda, x radian burchak. Bu degani mana bu yoyning uzunligi x ga teng degani, p nuqtadan boshlab, ya'ni p mx yoyning uzunligi x ga teng degani. Mx nuqtadan x o'qiga vertikal perpendikulyar tushirgan edik. X o'qidan mana perpendikulyar tushiramiz. Mana perpendikulyar tushirdik. Mx nuqtaning ordinatasi sinus x deb yuritiladi. Ya'ni x burchagining sinusi. Shunday qilib mx nuqtaning ordinatasi sinus x ekan. Yana bir marta ko'rib chiqamiz. M nuqtaning ordinatasini topamiz. Buning uchun x o'qiga perpendikulyar tushirdik. Mx nuqtaning ordinatasi sinus x deyiladi, ya'ni x burchagining sinusi deb yuritiladi. Shunday qilib har bir x soniga uni x radianga teng bo'lgan burchakni mos qo'ydik. Bu burchakka esa sinus xni mos qo'ydik.
unga mos keluvchi sinus x ni topdik. Endi sinus x ga ta'rif beramiz. Har bir x haqiqiy songa uning sinusini mos qo'yuvchi moslik sinus funksiya deyiladi va y barobar sinus x bilan belgilanadi. Demak, bu funksiyaning aniqlanish sohasi minus cheksizdan plus cheksizlikgacha ekan, ya'ni barcha haqiqiy sonlar to'plami ekan. Endi y barobar sinus x funksiyaning asosiy xossalarini sanab o'tamiz. Birinchi xossasi aniqlanish sohasi barcha haqiqiy sonlar to'plamidan iborat. Navbatdagi xossasi qiymatlar sohasi minus 1, 1 kesmadan iborat. Minus 1 ham, 1 ham bu aralıkka tegishli. Ya'ni sinus x 1 ga ham teng bo'la oladi, minus 1 ga ham teng bo'la oladi. 3-chi xossasi y barobar sinus x funksiya, tog' funksiya, ya'ni barcha x larda quyidagi tenglik bajariladi. Navbatdagi xossasi y barobar sinus x funksiya, davriy funksiya, mana bu tenglik bajariladi. Sinus x qo'shuv 2pi teng sinus x. Barcha x larda mana shu tenglik bajariladi. Bu funksiyaning eng kichik musbat davri 2pi ga teng. Davriy funksiyaning tarixini esga olib o'tamiz. T 0 ga teng bo'lmagan son bo'lsin. Bu holda y barobar fx funksiya davriy deyiladi. Agar bu funksiyaning aniqlanish sohasidan olingan ixtiyoriy x uchun x minus t va x plus t lar ham bu funksiyaning aniqlanish sohasiga tegishli bo'lsa va fx plus t fx ga teng bo'lsa. Bunda t soni fx funksiyaning davri deyiladi.